Suvni oldida bu yerda o'tirgan rizqini boshidan kuyyapti endi. Hamma tomonga suv sepyapti yana dars vaqtida. Yuring dedim, tashqariga chiqaylik dedim. Qo'lingni ol deyapti birdan. Bir shapaloq urdim, ikkita mush otdi menga. Oyog'imdan ushlab yiqitmoqchi. Janjallar tugagandan keyin tashqariga chiqyapmiz. Ular endi eshikni tepib so'kmagan gap qolmadi. Menda ham unaqa uni birovni urib nima qilish niyat bo'lmagan. To'g'ri qizishib ketdim. Faqat o'zini javobidan keyin shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Butun respublikani o'qituvchilar eshitishi kerak. Hammalaring sizlar, muhtaram prezidentimiz, administratsiya rahbariyatini himoyasidasizlar. Butun O'zbekistonni o'qituvchilari, ota-onalar, o'quvchilar bilishi kerak bu narsani. O'quvchilar ham bizni farzandlarimiz, o'qituvchi ham bizni o'qituvchimiz. Biz ularga ta'lim tarbiya berishsa, sen sho'x ekansan, hech qachon ajratgan joyimiz bo'lmagan bolalar. Mana ilgari agar ota-onalar bola kelib mana o'qituvchi urishdi, urdi desa, ha, noto'g'ri ish qilgandirsan derdi. Hozir, voy, senga o'qiraydimi? Voy, seni telefoningni olib qo'ydimi? Nimaga deb kelib darrov to'polon qilishadi. Bu noto'g'ri. Bir narsani aytmoqchiman. O'qituvchiga bugun suv sepyapti, o'qituvchini qadrsiz qilyapti. O'qituvchini qadrini bugun oshirmas ekanmiz, bu ketishda jamiyatni yuksaklikka erishmaydi. Mana shu ikkita o'quvchi ishtirokida bir necha marotaba janjal holatlari, agressiv holatlar uchrab turgan va bu holatlar bo'yicha biz ularni ota-onalari bilan hamkorlikda ishlab kelganmiz, ma'lumot berilgan, maktabga chaqirtirilgan. Bu bolalar oldin ham shu dars o'tishimizga xalaqit qilgan. Juda agressivniy holatda bola, 7-may kuni bola birdaniga senlashga o'tib ketdi, qo'lingni tort deb va orqasidan 4-5 marta so'kish, haqorat so'zlarini ishlatdi. 20 yillik stajda hali biron marta bironta o'quvchi so'kib haqorat qilmagan. 7-may kuni shu voqea sodir bo'lsa, informatika o'qituvchimiz bilan 19-may kuni sodir bo'lyapti. Bundan keyin har bitta o'qituvchiga nisbatan ko'tarilgan qo'l haqorat javobsiz qolmaydi. Farzandni tarbiyasiga bevosita ota-ona javobgar. Sizlarning orqalaringizda armiya bor, pagonlilar bor, generallar bor, muhtaram prezidentimizni askarlari bor. Tushunarlimi? Hammasi nafaqat. Ustoz Omonov Zokir Norboy o'g'li, unga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi batamom tugatildi.